Hech qanday tagida qimmat иномарка, qilishgan unga подарка. Men esa ishlayman battar eshidan hudikdan, u hech qayerda ishlamasdan har oy kiyinadi butikdan. Men ishlab topgan pulimni bir oyga yetkazib bo'lmaydi, uni bo'lsa har kun kafe, bar, klubdan ketkazib bo'lmaydi. Do'stimning eng zo'r фишка si judayam o'ziga xos, bu uning boy va такой фишка si. Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st. Do'stim bor, boyligi katta, lek ishlamaydi hech qayerda. Tagida qimmat иномарка, qilishgan unga подарка. Men esa ishlayman battar eshidan hudikdan, u hech qayerda ishlamasdan har oy kiyinadi butikdan. Men ishlab topgan pulimni bir oyga yetkazib bo'lmaydi, uni bo'lsa har kun kafe, bar, klubdan ketkazib bo'lmaydi. Do'stimning eng zo'r фишка si judayam o'ziga xos, bu uning boy va такой фишка si. Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st. Do'stim bor, boyligi katta, lek ishlamaydi hech qayerda. Tagida qimmat иномарка, qilishgan unga подарка. Men esa ishlayman battar eshidan hudikdan, u hech qayerda ishlamasdan har oy kiyinadi butikdan. Men ishlab topgan pulimni bir oyga yetkazib bo'lmaydi, uni bo'lsa har kun kafe, bar, klubdan ketkazib bo'lmaydi. Do'stimning eng zo'r фишка si judayam o'ziga xos, bu uning boy va такой фишка si. Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st. Do'stim bor, boyligi katta, lek ishlamaydi hech qayerda. Tagida qimmat иномарка, qilishgan unga подарка. Men esa ishlayman battar eshidan hudikdan, u hech qayerda ishlamasdan har oy kiyinadi butikdan. Men ishlab topgan pulimni bir oyga yetkazib bo'lmaydi, uni bo'lsa har kun kafe, bar, klubdan ketkazib bo'lmaydi. Do'stimning eng zo'r фишка si judayam o'ziga xos, bu uning boy va такой фишка si. Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st, Alfons do'st.